Assalomu alaykum. Zuhriddin's kanali obunachilari, muxlislar, bizlarni kuzatib boruvchilar, sizlar uchun maxsus ertalab sayr so'raganlar uchun. Koson shahrining markaziy ko'chasidan ketyapmiz. O'zgarishlarni ko'rdingiz. Gullar kelgan. Velikda sayr qilib ketyapmiz. Ko'chalar asfalt bo'lgan. Hali tong otgan yo'q. Bomdod namozdan chiqib sayr qilyapmiz. O'zgarishlar. Sizlar uchun maxsus zuhridimizdan hamma hali odamlar endi sayrga chiqyapti ertalab baland tarbiya erta turgan kishini xudo beradi. Ya, hozir erta turgan kishini xudo o'nglar ishini deganda ertalabdan. Soat hali 6 bo'lgan yo'q. Gullar ko'rib turibsizlar. Sekinroq yuraylik. O'tdi o'rindiqlar qarang, skameykalar. Daryoda yo'lakchalar. O'zgarishlar zo'r. Yo'q, yo'q. Yo'l yoqasi. Biz endigina kuzatib boruvchimiz mana shu Koson shahrimizning markaziy ko'chasi. Yo'ldan Buxorodan kelguncha to'g'ri o'tib ketsa shaharga kirib borishadi. Qurilishlar davom etyapti. Amir Temur istirohat bog'i. Qayta rekonstruksiya bo'lyapti. Bugungi sanamiz 18-aprel hafta kuniga dushanba. Haftaning 1-chi kuni 2022-yil. Mana bolalar musiqa maktabi. Hamma sharoitlar qilingan. O'qishganmi? Olib ketaymi? Ha, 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 yaxshi, olmadi. O'zgarish zo'r deyapti. Zamonaviy ko'zmunchoq bog'chasi. O'zgarishlar zo'r. Avvallari men tuproq o'tardim, tonli asfalt.
Keyin bu yerdan piyoda yuradigan yo'lga yuradigan alohida trotuarchalar tashlangan. Hozirda biz mashina yuradigan yo'ldan ketyapmiz endi to'liqroq ko'rinish uchun. Hayot endi boshlandi deganda endi asta-asta odamlar tirikchilik uchun yo'lga chiqyapti. Bizni qo'llab-quvvatlashi davom etadi. Bizni kuzatib boruvchi muxlislar, obunachilar. Ro'za-yi Ramazon muborak oyi. Yana bir muborak bo'lsin. Qiladigan yaxshi amallar, ibodatlarimizni ajr savobini ortig'i bilan berish nasib etsin. Bizlarga da qabul qilsin. Qurilishlar, o'zgarishlar zo'r. Nasib xudo xohlasa, keyingi videolarda to'liqroq ko'rsatamiz. Ko'p yillardan kelmaganlar uchun, musofirda yurgan hakamlar uchun maxsus. O'zgarishlar, islohotlar zo'r. Ay, yoshlar bog'iga ham keldik, yoshlar xiyoboni. Bu yoshlar xiyoboni. Dünyada pulga topilmaydigan eng katta ne'matlardan tinchlik bilan sog'lik. Shu ikkalasi bo'lmasa, qolganini bo'lganini foydasi yo'q. Tinchligimizga ko'z tegmasin. Ey Alloh, o'zingga shukr. Xullas, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kurgimizga ham keldik. Bu taraf hokimiyatga qarab ketadi. Bu bozorga qarab. Bizni shayqacha kuzatib kelganlaringiz uchun rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Like, ayamay bosing mana. Vatanimiz bayrog'i.